Sportchilar qabul qiladigan muzli vanna haqida nimalarni bilasiz? Og'ir mashg'ulot yoki o'yindan so'ng mushaklarda mikro yirtilishlar paydo bo'ladi. Muzli vanna bu shikastlanishlarni va yallig'lanishning oldini olish bilan birga tezroq tiklanishga ham yordam beradi. Suvdan chiqqach esa qon tomirlari kengayadi va tanada qon aylanishi yaxshilanadi. Endi ko'pchilik bilmaydigan taraflariga to'xtalsak, muzli vannalarni doimiy tez qabul qilib bo'lmaydi, chunki sovuq harorat mushaklarning tabiiy tiklanishini sekinlashtiradi. Sport shifokorlari faqat juda og'ir o'tgan mashg'ulot yoki bahslardan so'nggina ruxsat berishadi. Muzli vanna nafaqat tanaga, balki ruhiyatga ham ta'sir o'tkazadi. Sovuq inson miyasida dopamin miqdorini oshiradi. Bilamizki, dopamin kayfiyat gormoni hisoblanadi. Siz chuqur stress yoki kuchli hayajonni yengish uchun buni sinab ko'rsangiz, albatta foydasini sezasiz. Ammo e'tiborli bo'lish kerakki, suv harorati -15 gradusdan past bo'lmasligi va jarayon maksimal 8-10 daqiqadan oshmasligi zarur. Bu me'yorlar buzilishi salbiy oqibatlarni keltirishi mumkin. Shu kabi foydali kontentlar uchun obuna bo'lishni unutmang.